Nexus 3 mashinamiz ham radiatorni yonida plastmassasi qo'yib yuboribdi. Hozir radiatorni yechib chiroyli qilib, xudo xolasa plastmassa bosib beramiz. Xo'p. Nari Nexus 3 mashinamizda bu yerda bilasizlar, korobkaning yog' aylanadigan joyi bor. Mana shu yerdan yog' qo'yib yuborgan ekan. Xullas o'ziniki original ekan. O'zim radiatorni remont qilib qo'yib berdik. Ehtiyotkim radiatorlarda shuna kamchilik bo'lsa, kelaverasizlar, ko'ngillilik qilib ko'rib beringlar.